Xo'p, diqqatimizni qaratamiz. Inshaalloh umra amalini 50% qilib bo'ldingiz. Bir-biringlar tabriklab qo'yinglar. Muborak bo'lsin. Allohim xayr qilsin, jannatlarda ham hammalarni birdan nasib qilsin. Allah bilsin. Diyorlar bir duvarız. Hadi iki var bir yandan bir yandan. Hadi iki var olsun. İki var bir duvarız. Yeltmez. Kim özge dua kılıydı? Şöyle. Şunlar yapıyorlar. Hadi iki var olsun. Allah bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Robbi anzilni munzilan mubarakan taqarrub muzin. Allah hammalarga umri maqomi muborak bo'lsin hammalarga avvalambor. O'ziga mahbub amallardan bo'lsin. Gunohlarimizdan o'z mag'firat tilasin. Ikki dunyo saodatini bersin. Alloh o'zi rahmli, gunohlarni kechirishni Allohni yaxshi ko'radi. Gunohlarimizni jannatlarga jamlasin. Eng oliy ne'mat bo'lgan jamol ne'matni ko'ruvchi bandalar qatorida Allohim o'zi siylasin bizlarni. Hammamizni Allohim hammamizga shariat maqsadlarimizga hosil bo'lsin, duolarimizga ijobat bo'lsin. Allohim baxtimizga ota-ona sog'-salomat yursin. Har ota-onalarim bor. Sizlar ham sog'-salomat bo'linglar. Alloh umringizga, rizqingizga baraka bersin. Farzandlaringlar solih farzandlar bo'lsin. Dunyoda Allohim sharaf aylasin. Muratab qori qo'llari chiqsin. Shafoatchi muratab qorli maqomida bo'ladigan dunyotda yetishsin Allohim. Hammamizni izzat toji kelib jannat sari yetadigan solihlarga yetishsin. Sizlarga qatorida bo'lsin. Sallallohu alayhi va sallam va nabiyina va lana Muhammadin va ala alihi va sahbihi ajmain. Yerli boshimizga shuni orqasi. Amin. Oralarga Alloh o'zlariga rizqlar bersin. Ko'ngil bilan qo'shib qarasinlar. Farzandlar rohatini ko'rsinlar. Baxtlariga ota-onalar sog'-salomat bo'lsin. Ota-onalarga Alloh izzat toji keltirib jannat sari yetadigan solihlardan boshqa nasib o'zlasin. Maqsadlari hosil bo'lsin, duolari ijobat bo'lsin. Robbana atina fid dunya hasana va fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Va sallallohu ala sayyidina va nabiyina va shafiina Mavlana Muhammadin va ala alihi va sahbihi ajmain. Allohu akbar. Ketdik sayga endi. Ming rahmat.